Ayağa bir bakaydı. Gelanglar halayık gelanglar. Ezan sattı. Maraqlarni ezan sattı. Bitirsin besso. Halayık gözün olsa tallab al, kulukun olsa anlab al. Bu eşek terisinin özü de, yüzü kılının yüzü de kirligen kılın da. Odapni o'tqa qaqlasan qizamaydi. Har qancha ursan yerilmaydi. Bigiz sanjisan o'tmaydigan, qililiqda gap ketmaydigan yuzi qilinda. Daplarning sarxili, dukunimizda va har xili. Kelinglar, ish o'maganda ko'rdinglar. Bu shunday ishlarning borlig'ini bilinglar. Kelinglar, xaloyiq. Ish o'maganda bu shunday ishning borlig'ini bilinglar. Hay Osman. Sizni izlamagan yerim qolmadi. Bu yerda nima qilib yurasiz? Ha? Dafsitotiman dab. Bu degan tijorat xudona. Tijorat. Akilanga dapni. Mana tijorat. Nima qilganing bu? Ha? Pul degan hashlamay sanab tursinmi? Ko'ngillik ishchimi xotin, ha? Bana qarqina. Kim meni savdo qilishni bilmaydi deydi. Mana amaliyat. 7-8 oy ichida 11 ming so'mdan ko'proq pul tepdimi? Endi uni bir dumlassam 20 ming so'm, yana bir dumlassam 40 ming so'm degan gap. Uni yana bir dumlassam qancha pul bo'lib ketadi? Qani o'zim bir deb baqa. Ya Allah. 2-3 yilning yoqi ovqat qilaman deb ziyon qilib dastlab shirdingiz. Bu da azroq pul tepib qopti ekansiz. Hajabmi qiliq topamay qoldingiz, ha? Hey, yodingdan chiqib qoldimi? O'tganda chet elga chiqqanda ishtimizning tishlarimi oldindan bo'lib ketgan-ku. Shu chaqda qilgan sodini endi qilamandim. U chaqdagi ishlarni texchi unutib qolmabsiz-da. U chaqda bog'u mening tuqqanlarim ha-hu deyishib bermagan bo'lsa, ap chiqqan mallardan foyda ilishingizmi natoyinti. Ha, shundaq. Tuqqanlaringmi bu yerdan cho'ng-cho'ng sovg'atlarni apag'achqa ha-hu degan gap. Bo'lmasa, ularning qarab ketishimi tayinliqdi. Bo'ldi, ularni maqtamay mening gapimni anig'ina. Qara, hozir bizning qo'limizga pul kirdi. Pul kirdi degan gap, aql kirdi degan gap. Bu pullarni ko'rib, mening kallam vaqtida ishilib ketdi. Endi kallamni ishiltib, bu pullar bilan shundaq ishlarni qilayki, bu pulga bir moy zavodi qursak, ma pulga kamp zavodi qursak, meningga xodik. Yo'q, Ladadan birini mangdirib qo'ysak, u chaqda pul degan eshikdimi kirdi, tunglikdimi kirdi, hamma yerdan kirdi. Vah. Pullarning hammasini mush ishiltiversangiz, uyda nima xashlaymiz? Men to'y to'kinga borsam, ikki qo'limni burnimga tiqib boramdi. Asta. Esim qursin. Moyim ishdim birini unutib qoldi, tas qopdima xopamala xotin. To'yning ishig'i kelsak, mening kamp zavod qurdig'im esingda bordi. Shu odamigarchilikka osh kampitlarni xaltlab opirsa, anadagi to'yga borsan xodikka o'ltirib, yo'q, ladaga o'ltirib borsan. Ha? Qolgan kichik ishlarga o'zing bormasmi, ha? Ma pulni uyga xarajat qil, ha? Qandaq, ha? Mush pullarning hammasini uyga ishlatamdi. Ha, shundaq. Mani, ras.
Kelli. Bu öyne remont qilib bir do'kon ochsam, uy o'zimning ijara to'lamayman. 5000 so'm xashlab 50000 so'm topaman. Ay, yana ommaga telefon o'rnatsam 2000 so'm bilan 25000. Yo'q. 30000. Mayaga. Mayaga may zavodidan birini qursam, yiliga 50,000 so'm topaman, 50,000 so'm degan gap. Ey xotin, nima kelyapsan? Ha, miyaqila? Miyaqila xotin. Men deyman, meshaga 2 qavatli binodan birini solsam, ya 3 qavatlik. Seningcha darvozasini oyoqni ochsaq bo'ladimi, mayaqdimmi? Ha? Tova, nimandaq bangining xiyolini qilasiz. Qarang qilib shurgan ishlaringizni. Biraz ko'rib qolsa, Osman sarang bo'lib qopti demamdi. Sarang bo'pti desa demamdi. Sarang bo'lmoqcha boy bo'g'il bo'lmaydi. Men bu bir sarang bo'lib boqaymiki deyman, ha? Ben sadece bo'lsiz. Oy! Siz bilan ko'rishishim o'bak ters olib ketdi, Rayhon. Kunduzlari xizmat bilan aldirash deysiz. Kech qurunlari uyingizdan chiqolmaysiz. Dadingiz sizni bek ching bosh qurib juma. Fursat bo'lsa ko'rishyapmiz bu mana. Haftada aram bir qatim ko'rishib olsak, buni muhabbatlashtirib tekili bo'lamdi. Sizga desam, og'illarning hammasi to'yib ketdi. Bizmi paytni tutib to'yni gapida qilib olsak, alomat yaxshi bo'ladi-da. O chaqda uyingizning oldidagi hijolat to'qmish sizni marab juridiga ishtimni o'qitib qoladim danga. Dadingizmi yaxshi bir kuyov qilib yugib qoladi. Voy. Qara va. Uy. Ma adam. Qandaq? Qaltis yasnapsizku. Nega var deysiz? Bugun daryo bo'yiga berib, kallamni saygatkash. Bundan keyin qandaq savdo qilish to'g'risida obdan bir o'yinlaymiki deyman. Pul topqicha aql top degan gapni anglaganmisan? Ha desla, daryo bo'yiga borman deysiz. Birasi beshingizni aylantirib yurmisin yana. Voy, xotin, sen bilan 20 yillik qadimliq sotim bo'lib qoldik. Endi mush yosh kirganda shaytonning kayniga kiramanmi? Voyta. Ko'nglimni cho'nqur yerda sen baq xotin, ha? Xotirjam bo'l. Lekin hozir pul degan shayton paydo bo'lib qopti. Ozdirib kelsiz shu ozdirib ketamiki? Shundaqmi? Berib kelaymi? Berib keling. Xo'shamsan xotin? Xo'sh. Baldıra qaytib kelasiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hey, ko'zing yo'qmi sening? Mashinadan tushmaysan mamda. Pochtisam olimdan qala aka. Bu sening tushmaydigan ishga karvan emas. Qarsam başlaring sangilab ketibdigina. Shunga seni o'yg'itib qo'yaymiki deb qoldim, ha? Hey, fuka, biz sagakchimi, texi oldirab mashinaga usvolmaymiz, ha? Chaq-chaq qilib qo'ydim ha, Osman aka. Uxtam. Ha. Bu qarsamgini ko'tarib, nega mangding? Nagi bo'ladi, fuka. Menimni sagatkash, daryo bo'yini olim kelaymiki deyman, ha? O'ynaymiz, yashaymiz, fuka. Allah, to'la payzini o'xshamayman. Payzing vajimi Osman aka, ha? Evka. Mushu uyingni sog'icha qancha pul xashiding? Ajab buni so'rab qolding-ku. O'zim so'rab qo'ydim. Buningga shu 1,2 million so'mda ketdi.
Tosh, sen men bek oshirib etding. Bizmi savdogarchilik qilyapmiz. Bozorni oz to'lusimi bilamiz juma? Qiziq gap qilgan aka. Ishonmamsa, bu o'zingning ishi. Bu o'ylani silishqa rostilla shuncha ko'p pul ketganmidi? Assalomu alaykum yigitlar. Alaykum assalom. Payzinglar bormi? Payzinglar bor. Kelab, bila o'ltiramiz. Xo'sh. Peshondagi shlapimi, biliq tutan tormi? Payzama afka, payzama. Ben berib to'rsab kelay, ha? Beriver. To'g'ri qo'ysang chiqib qolmasanglar bo'ladi-ku. Osmonni oq bulutlar qoplab turar. Toshqonlar saydin sayga taxlab turar. Ba'zilar koni uyni oqlab turar. Yigitlar qiz bolalarni saqlab turar. Bu vaqtda bujigida uxlab turar. Mashinlar cho'ng ko'chada qatnab turar. Savdogarlar mollarini maqtab turar, gohida bir-birini batlab turar. Bulbullar bog'lar aro sayrab turar. Bo'ytaqlar to'yga berib yayrab turar. Mashin so'tisiqmi? Daryoning bo'yiga har kaginimda ilhom aram bermay qaynab turar. 500 ming so'mni degan kasal avatib beray. Bo'ldi, o'sim olmayman. 500 ming so'm degan qanchalik bo'ldi? Sizlar xotirjam bo'lsizlar, ha? Xo'shamsa. Xo'sh. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi, teshtirdingizmi? Obdan turdingizmi? Qaraganda siz noit yetishgan shoir o'xshaysiz. Nima degan qoltismi siralar u? Nima degan qoltis? Bayotin siz anglabsiz-da. Albatta angladim. Men degan bir misra qopiylik gapni anglasam-mo, shuncha hayajonlanib ketdim-a. Rahmat. Kechirsiz. Ismingiz nima ekan? Ismim Osman. G'oyla taxallusim bilan qo'shib Osman Shavquni deb chaqirdi. Osman Shavquni degan siz bo'lamsiz? Men sizning nomingizni ko'p anglagan. Bugun oxir ko'rishga nasib bo'ldi. Didor g'animat. Ismingiz? Mening ismim Lit. Lit. Qaraganda cho'ng bir savdogarda qilasiz, shundaqmi? Kasbimiz cho'p qoldi, qarang. Mol yotgab, mol setiblar, kunimiz o'tib ketyapti. Qo'limizda pul olgan bilan qo'sig'imizda o'mashning tayini yo'q. Undaqmi deb ketmang. Savdonimi qo'sig'ida umuchi va, deti va odamlar qilalaydi. Hozir savdo qilayotganlar har tarafdan ko'tarilib ketdi. Bizga shunday fursat yo'q dang-a? Nima? Sizmi savdoga qiziqamsiz? Qiziqmaychi. Kimdan ko'proq pul topqisi kelmaydi deysiz? Jahonni hamda haqiqiy tushunibsiz. Rost gapni qilganda, hozir pulovaning gapi o'ng, puli yo'qning gapi to'ng bo'lyapti. Rost deysiz. Pul olsa jangalda sho'rpa debdi-ki. Kela. Ayni birdan o'tiraylik. Voy bu so'mkangiz. Mishadi birdan payzi qilay deb kelgandim. Oy, nim qilyapsiz? Meningdan ishmaydimi? Ishkimiz bu yerda o'ltasak yarashmaydi. Oyoq berib o'ltamaydimi? Restoranga beribmi? Shu yerga. Ma'qul emas. Bu yerning havosi yaxshi deyapti. Qani. Xo'sh. Qani Mundaqda. Shunda. Qani ela. Qarang. Sizga aytsam, hozir hech kim bilmaydigan bir savdo bor.
Bu sodanın paydası intayin köp da. Mana men necha yildan beri shu sodani qilib kelyapman. Agar turmushim ko'tarilsin desangiz, ozroq mablag' chiqarib, sodimizga she'r qilib olay. Qani. Men sizda shoirlarni pek hurmatlayman. Mandaqda. Bu sizga qilgan yaxshiligim bo'lib qolsin, O qandaq soda? Dap sodisi. Dap sodisi? Dap degan ota-bobolarimiz uzun zamonlar ilgari ijod qilgan ajoyib isl sozlarning biri. Hozir Jungo ichida emas, Xinjiangning daplari chet elning hamma yerlarida nom chiqadi. Masalan, Pokiston, Arab, Hindi. Mundaqda. Bu gapingizdan qaraganda bu bo'ladigan so'rdaq qiladi. Menmo bir beyib ketsam deb kech kunduz o'ylayman. Siz bilmaysiz. Mening Hoshim Do'nay deydigan bir xo'sham batdi. U hayot vaqtida tavus pishib satadigan bizning ko'chaning do'qmishida. Bir tilim tavusning pulini talashib, xaridorlar so'qishib, tavus tilida yo'g'on pichoqni haq shiltiyman deb o'zining jayniga urib olib, Do'nay o'p qolgan. Hozir bu Do'nayning bolasining holining cho'nligini demaysiz. Uyimizning oldiga peshonimizga do'ng'aytib 2 qavatlik bino silib oldi. Pasta qildi, taratxonagami pikapga o'ltirib bog'li. Bu kunning yoshlarni bir dema. Pul topsa uchib, tushadigan yerni topolmay qoladi. Shuni demamsiz. O Hoshim Do'nayning bolasi oz to'lib pul tepib, jahonga patmayli qoldi. Men sizga rostini desam, ichimga bir shayton kirib oldi. Hoshim Do'nayning bolasi 2 qavatli bino salgan bo'lsa, men 3 qavatli bino salaman deb. To'g'ri. Aytganlaringiz tamoman to'g'ri. Haq ishingiz oldida 2 qavatli binolarni silib yayrab yursa, bu alamga qandoq chidaydi? Men qarang, o'lmagan jonda umid bor degan gap bor. Boshqalar qilgandan siz nima ish qila olmaysiz? Agar tavakkul qilsangizlar, cho'qim pul tepib ketasiz. Sizcha men zodi qanday qilsam bo'lar? Bir obdan tanishib qoldik. Siz cho'ng savdogar bo'lgandan keyin menga bir aql ko'rsatgan bo'lsangiz. Qani, avval ishlaydi. Qani. Xo'sh. Qani, elim. Qarang. Savdo deganda niyat durust bo'lish kerak. Haram halol aralashgan ovqatni ovqat degili bo'lmaydi. To'g'ri deysiz, to'g'ri deysiz. Alloh taolo mol dunyoni insonning niyat istiqboli qarab berdi. Bir necha yilning oldida men mo yochig'imda kiryoqlikdan boshqa hech nima chiqmaydigan bir musofirdim. Xudoyim beribday desa, birdamlikli ishga. Mana o'zingizmi ko'rib turibsiz. Men qarang deb gapingizdan ishonchli odamligingizni aytib berdim. Agar xohlasangiz bayam aytgan daf sodasining bir burjigiga menmi sherik bo'lib qolay. Qaddim ko'tarilib qolsa, bu yaxshiligingizni cho'qim qaytiraman. Albatta, albatta. Mana. Bunchalik narsalarni ish qilib bo'lmaydi. Desmay degandan ko'proq o'g'in yaxshi. Shundoq. Men amalni qilay. To'g'ri, amalni qiling, amalni. Şeytan verdim dostlarım
gayda quyosh goh qolsan buran chapunda hayot shunda xislatlarga boy do'stlarim kuy qotsan yana armonda hayot shunda xislatlarga boy do'stlarim kuy qotsan yana armonda Mana. Herhalde bir saniye bitti. Ma'qul. Doğru ki. Shunda xusun emasa. Yaxshi berdim sen-chi. Hey balam. Bana öyle kirip bir çin soğuk şey çıka. Yürü balam. Adı daş kapırıp be. Aptapta susap mı ketkensiz? Çay içi bilen. Rahmet. Rahmet. Ne çıkın boldu? Karsa müşahidli yürüyesiz. Karganda Yakup'ni izlep gelgen okşamamsiz. Yo'q. Ma'ul Letipni izlab kelgan. Hey, siz mi aldınıpsiz de? Qandoq deysiz? Onun ismi Letip emas, Yakup. Nima dedingiz? Uning ismi Letip emas, Yoqubmi? Ha, Letip emas. Onu hamma odam Yakup Qizilko'z deydi. Onun da pulimiz batdı edip kep gitip turib odamlarmi o? Xeyli bak. Hey, qarzini söylep kelayotganlarning ko'pligidan bechora ayolim o. Uyda turamay, sahrada ko'pqalarning uylariga ketdi. Enisi Shavkat ba'zida ancha-muncha kelib, bu uyni yo'qlab turdi. Balam, bu maşina üzerine mi? Ha. Yakında setip algandı. Qaraganda tijoratchi o'xshamamsa. Shundoq. Bo'pti balam, bo'pti. Qaraganda halol niyatlik boladay qilasan. Tijorating ro'naq topqay. Qani, avaylab chisla cho'nda da. Masla. Rahmat balam, rahmat. Seni ko'p ovar qilib Hechsi yo'q cho'nda da. Bo'ldi balam, bo'ldi. Elimni shuncha yerda eshak ekib qo'yding. Sana ko'p rahmat. Hechsi yo'q cho'nda da. Men sizni o'ldirib ekirib qo'yib, unindiki maqsami bo'ladi. Masla. Ajabmi, adab qo'ydilik cho'ngibsan balam. Sana bekli isligim bilyotdi. Kimning bolasi sen? Men Hashimdagi odamning bolasi. Hashim donoy desa, to'limaydigan odam yo'q. Qani, masla. Masla. Balam, shuncha jiroqyatdan mashinangni ekib qo'ysang, ismingni so'rab olmabdi-ma? Isming kim bo'ladi sening? Ay, bala, ismingni so'rayapti. Ay, yap. Kim yaptıyma? Bo'ldi, vaqirma. Ay, mush ishni sen. Mehmon kelsin havoyzo. Kim yap? Yata. Bo'ldi, qolma. Yat.
Balam, nim buldunuz? Men chiqib qarab boqay. Oy, nim deb keldingiz? Oy, pasarek bo'lma, dadam ko'rib Men sizni mahallada o'qimish saqlayman. Cho'qim vaqti chiqin bo'lamdi. Ha, vaqtida chiqma. Tez keting. Tezroq bo'ling. Oy, dadam ko'rib qoldi. Bo'ling tez. Chinicha qilib ketibdi. Qizlari saqkin. Ya Allah, Xudoga shukr. Biz Osman Efendi'ni oq ko'ngil, obdan odam deb ishinib, onunğa pul verib turgan. Ammo lekin vaqt bek uzrab ketdi. Söylemayli desek, bizga mo pul lazım bo'layotdi. Hey. Shu emasmi? Biz mo sizlarni xijil qilmayli deb az keldik. Osmanjon bir yerdan amal qilib bergan bo'lsa bo'ptikan. Biz sizlarning oldinglarda ko'p xijil. Osman u aldamchini izlab Bamğa yer qamidi. Biroq sodil topolmayotdi. Amalni qilgan kuni pulinglarni cho'qim qaytirib beramiz. Bir amal qilib mening pulimni patroq berib bersanlar bo'ladi. Nima? Nima deb sening pulingni avval berib etkidak? Sening puling pul, bizning pul emas qog'ozmi ekan? Meninkini avval berib etsin. Nima deb sen avval olsa, biz elishimiz kerak. Yo'q, oldi bilan men olaman. Avval men olaman. Men olaman. Men olaman. Ha, olmasam bo'lmaydi. Mening oilamda qiyinchiligim bor. Men olmasam bo'lmaydi. Nima deb tog'i deksan? Olmasam bo'lmaydi. Men olaman. Kimni berib eting? İşkimi tıralay. Parası azan sattım. 10 so'mliklarni 5 so'm sotib etdim bana. Ha, kelinlar. Ko'pchilar qancha pul? 10 koy aka. Akila. Olmasam akila. Besson. Zerek birine işkimi. Sifirga 5 so'm. Besson deylanlar ha. Hey, bu kimni aytdi? Ha? Ya, aylab keladi. Bu kimni aytdi? Meni mas'ulga, yaxshi supurga. Boshqalarga kirib boqmamsiz. Bu otlik, opirib bag'layta bolam. Ma'qul. Ha, keling aka, keling. Qancha so'm? Yaxshi supurga, bolam. Keling. Ha, kelinglar, 5 so'mda sotdim, 5 so'mdan. Yapondan, Shanxaydan, Guangzhoudan maykillari, hey! Kelinglar, xaridorlar, kelinglar. Azan sotdim. Ya, 2 so'mga bo'lmaydi. Keling aka, keling. Keling. Ha, yaxshi maykajimi bu? Yo'q, bo'lmaydi. Hey, Guangzhoudan. To'xta! Aldamchi neyisi? Ne turma? To'xta! To'xta! Bu aldamchi! To'xta! Bu aldamchi! Tutunlar uni! Bu aldamchi tutunlar! To'xta! Tutunlar! Bu aldamchi! To'xta! Nereden gitsen? Hiç tutunmaysan! To'xta! Tutunlar bu aldamchi! Bu aldamchi! To'xta! Bu aldamchi! Benim ettim. Halayık koşuyla. To'xta! Oyat gibi var. Oy sen bir dakika. Allah hakkı. Aslan. Yapın tübülep geçti bu. Ne kadar kılma. Ha, nedir o iş kısa? Beni öğrettim. Aldamchi, to'xta! Sen kim kıvaçtın ha? Sen neymiş oğurlaysa? Sen oğurumuzdan ümit kaçsa? To'xta! Bu haramzade! Sen ne kış bitsin hadi? Benim kulağımda kış kullanmaysa to'xta! Bu haramzade! To'xta!
To'xta deyman. To'g'ridan bo'lsam seni. To'xta. To'xta! Tutib oladigan bo'lsam. To'xta! Bu aldamchi! To'xta! To'xta! Hep! Tutib oladigan bo'lsa, pachiqini so'ndirib yudaman. To'xta! Uni tutinglar! Bu aldamchi! Nima qilib qutulsanki? Endi bu qechib qutulib baqaysan. To'xta! Beri bikasini. Ha? Kile? Ha? Hey! To'xta! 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 Bu haramzada. To'xta! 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 Nega qochsanki? Endi u tutib Nersa? Endi u tutib olsa, haramzada. Endi nega qochsanki? Qani men bir ko'rpa qoch. Sen nega qochib qutulsanki men bir ko'rpa qochsini? Qani, qocha. Oycan. Qutulgansan. Oycan. Qochib qutulganni men bir ko'rpa qoch. Ha, qandoq? O'tirsa kelmamsa? Oycan. To'xta! Ben seni tutib olsam, hep to'xtat. Sen qechib baqaqana. Nega qechib qutulsanki? Qani ko'ringlar. Boringizni necha so'mdan sotasiz? 10 so'm. Bu yerda chatoq yo'q. To'qilishi intayin yaxshi. 8 so'mdan bering. Chiqarib. Kam bo'ladi uka. Men sizlarga boshqalarni ko'rsatay, qani kelinglar. Yana bormi? Buni ko'rib beqinglar. Ko'ringlar qarab boqaylar. Bu qandaroq? Bu bo'lamdiki, Buni ko'rib beqing. Voy, hey, uyatsiz. Sen bu yerni nima qilyapsan? Sodamni buzmay, bu yerdan darhol yo'qol. Chop-chopni turib qipkaling ochilib vaqimni. Şurada qaranglar. Kimlar seni? Borni keyin nima qilding? Qaranglar. Ko'p kun qipkaling ochilib vaqimni. Shu emasmi? Bu yaxshi bo'lmagan qanday ekanlar bu, Qacha yana. Nega qechib qutulsanki? Kazzab. Qacha. Ey, yelimni qo'yvat. Elibika. Ma, qo'yvat deyman. Mana kazzab. Mana bilan. Ey, ma yelimni qo'yvat deyapman. Qandaq deyman bu? Unda qo'sa akaning nærligini menga aytib ber. Akamdan nərdigini mən qandaq bilmə. Hey, mening savr taqitim to'shib ketdi. Unda qo'sa akaning qarzini sen qaytar. Nima? Mən qaytaram demə? Mən səndə pul ağamı? Akam qechib ketgandan keyin qarzini sen qaytursan da albatta. Hey, sən sodunu akam bilan qilganmi yoki men bilan qilganmi? Gap qilmasam atiganda bir qo'g'lab, jinimni qo'ymiding? Akaning nadiligini sen aniq bilsa, bir yildan buyon meni qoldirib kelding.
Mushunda qilsam qutulaman deyapsan. Bunda ham xiyol qilishma. Degan qo'ycha tugilib, oldida rasvasi qilmaydigan bo'lsam, o'g'il bo'lmay ketay, uqtimi? Ha? Sen nima bo'ldi? Akamni qarzga qo'yib, yana baqirib chaqirgan-ku. Ha? Akilim, Uni bilan tushirib, nima nasib ilachitdi? Sen o'sha qalbinglarni dastur, yangam o'zi turamay, chiqqanlaringga ketdi. Bu qizga nima qilgan? Ha? Kelim chiqib ketdi. Meni qo'yib, masalan, nima qilolay? Tura! Kelib. Manamsi! Xalq olam oldida sat bo'lmson deb qechib qo'ysam, u rotbay qalanda. Altigandan beri qo'g'lab, jinimni oz qo'yding-a? Mana qo'lg'anga to'ya. Hey, Lükçak, adam urmoqchimi sen? Adam urma. Dadangdagi odamni nima deb ursa? Ey, ko'p kunduz odam urvatsan-ku, ha? Sen o'qimaysan aka. Bu rotbayda bizning pulimiz batdi. Shuni bermayotdi. Shunga azroq tekkizib qo'ydim. Hey, imida hotsa qizil ko'z, maslagi qazdama, ha? Ey, mani? Pulni olamaganni oz deb, tek tayoq yeb kepsiz. Obdan bo'pti, o'zingizga oz. Xalqning yolg'on yovdaq gaplarga ishonmang deb shuncha desam, anglamadingiz. Ba'zan qiliqlaringiz kichik bolning o'zila. Endi obdan bo'ldimi? Hey, to'da yetishqa yerimga tutsatmagina. Bundaq bo'lishini kim biladi deysa? Men azroq pul topay dedim-ku. Pul topsam sizlar uchun-ku. Qani topa oldingizmi? Taz obdan o'ngda tushdingiz. Endi xalqdan olgan qarzlarni qanday qaytaramiz? To'la ko'tirdim-gina xotin. Mushkullarda qo'ymachilarga uchrab ziyon tortayotgan mallimitim. Maydasiga mushlab yurgan ni nochilarni qo'ymachilarning damiga tushib bayram bo'lib ketyapti-ku. Buni nima deysa? Unda qo'ymachilarni sizlarda gollarni qo'yadi. Sen texi bilmaydigansan xotin. Anlasam qo'ymachilik deganmi, hozirgi vaqtda bir cho'ng o'narmish. Bu yuzi qilin qo'ymachilar mendek gollarni topamaganda bir-birini qo'yamish. Unimi qamlashtiramizsa, o'zligini o'zi qo'yamish. Unimi qamlashtiramizsa, xotinini qo'yamish texi. Ha, siz mushundaq ahmoqona gaplarni qilib o'ltiravering. Voy kedim xotin, menga nima amal bor deysa? O'lmasa yetib degan bu qo'ymachiga bir kunlar yutib qaytib kelar. Çağısını çıtkı yevetmeydiğim bizden bu aldamcının. Osmarika, görünmeysen o. Bafka, tereçilik kıp yürüvatımız. Osmarika, nime kapaklarını kökertip yapsan o, ha? Biresinin xotnuğu çaq-çaq koyup sende, ha? Özlemden dərdi ölən qılıbat qavahtır qamlaşmıqa çaqçanı qımıqına mağa. Əmsi iniqraq dememsə, zasan nime det geldi? Bir soğuduğu şerik olup qoyulup getdim. Şunun xapını qo'ymam dufka. Qoyulup getdim? Qo'ymachiga uchrab qilishdan hazar ayla juma ufka. Hey, mening eliqi ishimni anlagansa? Yo'q. Nemish o'g'anti? Sening naring qo'shna. Voy, iniqraqini dememsə aka. Zodi qanda so'diq shirk o'g'anti? Dap so'disiga. Nima? Dap, eliqi darang'ishtib chaladigan dapchu. Chaqchig'ini qo'yava aka. Dap so'disigan zodi nima gap bu? Beshing aylanib qolmagandi, ha? Ey, sana yolg'on gap qilib nima qilma? Mushu ishni deb nurg'un pulimdan ayrilib qoldim. Astag'firullah. Nima deydigandimi odam? Aka, men shuncha yil tijorat qilib, bu dap so'disi deydigan so'dning borlig'ini zot anglab boqmabdi ekanman. Bu dap so'disi qilaman degan odamga shuncha pulim tutqizib qo'ygan bormi? Ey, uka. Odamni qaravasqanda ikki ko'zi tangli qarg'ib qoldi-ki. Eliqi qizil ko'zdan chiroyli gap so'zlarini anglaydigan bo'lsang, erib ketsa. Uning aytishicha, dap ota-bobolarimiz nihoyat uzun zamonlar ilgari ijod qilgan ajoyib bir sozmish. Hozir mamlakat ichi sirtida Shinjongning depi nihoyat mashhurmish. Masalan, ispanlar, hindilar, arablar, albanlar,
ish qilib, aytavur dunyoning hamma yerdagi sozandilar Shinjong depini ishlatamiz. O'zing bilsan, Fuka. Dutta tambirni tangshimisan chaqlamaydi. Dapni-chu, qulonga olasan, chalasan, darangshiyverdi. Aka, bu dapnimi qistimisi chaqınılmaz. Xo'shaqsa qistidiki. Bo'lmasa, chiliversan, o'zi qisib ketadiki. Qashqarda shundoq dap yasaydigan bir korxona bormish. Dapning gardishini esil yog'ochdan egib, chiroyli naqshlarni uyib, terini yumshoq raslab, pam bilan kerib, dapning gardishiga kumush halqalarni esivdi ekan. Chet elliklar maxsus shu korxonaning depini ishlatdi ekan. Bu yerda yasalgan daplarni darangshitib chaladigan bo'lsa, to'kir odammo das o'rnidan turib usulga tushib ketamish. Mana eliq odam shu korxonaning doimli xaridorimish. Necha yildan beri boshqa ish qilmay, dap setibla beyib ketibdi-dak. Ha, shunda bo'lsinmi deyli? Sizlarning aşı pulga olgan depinglar zodi nima bo'lib ketibdi-dak? Anglasam, bizning pulga olgan daplarni mashinaga chiroyli qochilab, chegirdan o'tkazib, chet elning bir tog'liq yo'lida ketib qolganda, mashina o'rilib, hamma dap suvga tushib eqib ketibdimish. Qip-qizil yolg'on gap aka bu. Bu dap so'dis qilimizga odamga shuncha ulab pulim tutqizib qo'ygan bormi? Senmize cın ahmakkansan cuma. Ey, sen meni ahmaq deysin ha? Dap sodası bilan senin qilayotgan sodaning zoti farqi nima? Nima deysa? Mening sodam degan teri bilan jo'ning sodasi tursa, bu dap sodasi deganim sod degan olamdi. Ey, ikkisi bor-ku. Bir gap. Nima? Ey, sening olgan terangni qirqsa yo'ngi chiqadi. Shundaqmi? Qog'a yerni Qashqardagi heliqi korxonaga opirib kelsa, dap bo'ladi shu? Qandaq? Dapaqa. Taş, sizga bir gapni desam xo'p bo'lamsiz? Nimaga? Demayman. Qani, demamsiz, ha? Meni Edardan Urumchiga bir yillik o'qishga borganimga belgilabdi. Yana 3 kundan keyin manaman. Sizni qachongacha saqlayman, ha? Idorangizniki bizning to'y ishimiz bor deb desangiz bo'lmamdi. Xizmatimning xarakterini bilasiz-ku. Sizni saqlab qirib ketadigan bo'ldim deyman, ha? Agar yana shunda qilaveradigan bo'lsangiz, men boshqa birsini tepib olaman-chimi? Ha? Tepib olsangiz mayli. Men Urumchiga berib, birasini tepib olamdimi, texi? Nima deysiz? Ha? Ondaqmi deyishib ketmayli, ha? Siz degan mening ig'ir sinoqdan o'tgan sevginim tursangiz. Ikkimizda chin muhabbatlashganlar yetjadi yo'qchimi? Qandaq dedim Rayhon? Yo'q, men tepib olaman. Hey, men sizga chaqchaq qilib qo'ydim. Cho'qin tepib olaman. Rayhon. Tayyorlik bitdimi? Chataq yo'q. Ey, chataq chiqmasa? Hay, ikkimiz birlashib ko'p ishlarni qilgan-ku. Bu qanchalik ishdi? Ey, eliqi ism kartoshkasi, o'tja, to'xtamnoma, tamg'ilani hammasi tayyor. Xotirjam bo'l, hammasi tayyor. Xotirjam bo'l. Ondaqda sen donliq mehmonlarni kechdi boshlab boraman.
Sendondagi ag'inamning deyishicha, ular noit cho'ng savdogarmish. Shundoqmi? Shundoq. Bo'ldi, ustalni toz qattiq tayyorla. Chiqimga men ega. Chataq yo'q. Ikkimiz ayrilmaslardan tursak. Bu shaharda savdoda Musa janglig'i yetadigan yo'q. Ha? Hatto chet ellardimi cho'ng savdolarni qiladi. Alomat odam. Rasma. Yaxshimisiz? Musa jangli keldi. Qani bu yoqqa. Kechiringlar. Sizlarni saqiltib qo'ydim, ha? Yaqay. Mana bu yoq men sizlarga gapini qilgan Musa jangli bo'ladi. G'arbiy diyar paxtkandir shirkatining bosh janglisi. Bular sizga gapini qilgan sandonliq mehmonlar bo'ladi. Nomba, donliq savdogarlar. Yaxshimisiz? Siz bilan tanishganimga Shinjonga kelganlarni qo'shalman. Bu yoq lexinim bo'ladi. Yaxshimisiz? Bu yoq Qani, o'ltiringlar. o'tiring. Qani o'tiring. Taomlarni buyurtinglarmi? Buyurtib qo'ydik. Qani ko'rib baqing. Hay, bu bek oddiy bo'lib qopti. Kutkichini chaqiring. Ay, bo'ldi. Ovarimman. Ovarimman. Qani, bizga yana Petermanta kaklik go'shti, yana tonir kavupidan birini keltiring. Ko'p bo'lib ketdi, bek ko'p bo'lib ketdi. Ovarimmanlar. Isrof bo'ladi. Ovarimman. Hay, sizlar degan yiroqdan kelgan aziz mehmon tursanglar. Tuzut qilmanglar. Bugun toza ichilib, yeyilib, ravurs payz qilib qang'uch o'ynaydi. Bu so'da aplashib qolsa, sizni obdan rozi qilaman. Rasma, undaq bo'lsa, gapingiz tursiz. Qanda? Albatta. Aman, ha? Ishnichim. Kim? Kiring. Musa jangli. Keling. Yaxshimisiz? Jangli yaxshimisiz? Yaxshimisiz. O'tiringlar. Qani, o'tiringlar. Qani, o'tiring. Qanday yaxshi turdingizmi? Yaxshi. Qani, tamak chek. Bo'ldi. Mana bak. Chay ich. Rahmat. Jangli, bu Shinjongning mahsulotlari. Sizlarni to'g'rida bag'ish keldi. Qani. Tetib qolib. Ovarib shirsizlar. Qani, elang. Qandaq bo'lamdi-ku? Bo'ladi-ku. Menga vaqtlarda ko'proq elinglar. Yana. Jangli. Bizning shirkat innovatni birinchi o'ringa qo'ydi. Shundoq. Masala yo'q-ku. Mana bu shirkatning tijorat kinishkisi. Mana bu rasmiyatlari. Shundoq ekan. Ko'rib beqan. Jangli, biz degan cho'ng shirkat mamlakat ichidala emas, chet ellardami sho'ba shirkatlarimiz bor. Bo'ldi. Bularnimi? Qani, ko'rib beqinglar. Ko'rib beqinglar. Mana bu bizning maliyani, mana shirkatning tamig'isi. Biz sizlarga 100 ishimiz. Bo'ldi. Sep qo'yinglar. Ata, Shaolong sizlarni shirkatga boshlab borsin. Avval malni ko'rib beqinglar. Bahosini kelishalaymiz. Kelishalaymiz. Shuna qilaylik. Malni hat ko'raylik amsa. Bo'ladi, chataq yo'q. Sizlarni cho'qim rozi qilamiz. Voy, men Musa jangli bo'laman. O'zingiz kim bo'lasiz? Men Ta'minot savdo kooperatividan Ibrohim Jo'jang bo'laman. Yaxshi. O'zingiz-chi? Mundaq ishda qarang. Sandongdan 2 savdogar kelibdi ekan. Ular paxta oladi ekan. Paxta. Shirkatinglarning paxtasini shular ko'rib baqqan bo'lsa, Bo'ladi. bahosini o'zim kelishtirib qo'yim, Ammo men bo'ladi, ma'qul. Shadiya. Neymişti? Ben hozir Guangzhouga boraman. Ata Sandonglik 2 xaridor keladi. Ularga paxtlarni ko'rstinglar. Bo'ladi. Qolgan ishlarni belgilim bo'yicha qilsanglar bo'ladi. Bu Ibrohim Jo'jangning o'zi o'rinlashtirgan mehmonlar ekan. Shunga ularni yaxshi kutib olinglar.
Manda qilasiz. Ko'zingizga qarab mangsangiz bo'lmamdi. Senmi qarab mansang bo'lmamdi, o'shkidek uskiccha. Oy. Mana qarab baqay. Opla, qanotda emasmi? Akila, bir suyib qo'y. Bo'ldi qiling. Ajabmi og'ridi. Ay xotin, anlasam meyli qil yetib qizil ko'zni urumchida yurgidak deydi.